Bizga sizlardan подписка kerak xolos, bitta layk bilan. Qo'ylar kimga yetmay qolgan bo'lsa, keyingi safar birinchi bo'ylab boradi bu partiyadan yana. Ko'p keladi, xudo xohlasa, bunday qo'ylarimiz. Kim bir qo'raga mashina yaylovlarda baholaman desa, nihoyatda zotlik, zotiga garantiya, urug'ga, zotga, katta bo'lishiga, chiroyli qilib baholadiganlarga zo'r qo'ylarimiz inshaalloh. Sizlardan keng tarqalishi uchun bitta layk, bitta подписка, birinchi sizlarga boradi qo'ylarimiz. Bu safar ololmadim deganlarga yanagi safarga yetib boradi. Shayda 16 tami 17 ta qo'yimiz bor. 8 tasi qo'chqor. Hammasini qulog'i butun, o'sha qulog'i uzunlardan mana, Arashan, Hisori, toza qo'ylardan mana. Просто buni bir kishi olib olsa maza qiladi akalar. Bir dona ham sotaveramiz, ikki dona, uch dona ham sotaveramiz. Просто qimmatroq olinadi. Bitta olgan odam arzonroq olinadi. Akalar, buni narxlari bir savdoga, bir joyga 2 million 200 dan yetkazib beramiz. Доставка si Toshkentgacha. Mana qo'ylarimiz. Mana. Emlangan, sog'liqlari zo'r. Sizlardan bizga bitta layk kerak xolos. Obuna bo'lib qo'ysalaring, xudo xohlasa har safar shu qo'ylarimizdan har kelganda sizlarga video qilib tashab turamiz. Qaranglar, qo'y sifatini hammasi yiltir, u jaydarisi, bir mirriq sirriqlari yo'q bular. Hammasi uzun qo'ylar. Qo'ylar qarang, u ariq tag'ida yurgan uchtani qarang, o'ta dahshatlari. Mana men bularni hozir quvib o'tkazaman. Mana qo'ylarni qarang. Mana cho'lasini qarang. Uchtani qaranglar. Bitta layk bizga internetda kuzatuvchilari. Xudo xohlasa har safar shunaqa qo'ylardan qilib berib turamiz mana. Qaranglar qo'ylar. Hayotda toza. Hoppa, ana qo'ylar.